Biz mana Chiroqchi tumani, Beshchashma jamoat xo'jaligi, mana shu Ramzbek Rahimqulovich fermer xo'jaligida turibmiz. Lalmikor yerida. Men mana shu fermer xo'jalikda ko'p yildan beri mana 35 yil bo'ldi mana shu yerda ishlab kelayotganimizga. Chesnagimizdan xudo xolosa bir yaxshi niyat turibmiz. 15-20 tonna atrofida oladigan bo'lsak, hozirgi bozor narxida hisoblasak bir 400 million mo'ljallab turib, o'zimizda Chiroqchi tumanimizda 20-21 ming gektar lalmikor yer bor-da. Mana shunga yer osti suvimiz yaxshi. Shuni mana dehqonlarimiz shuni o'zlari fikr bilan yo'lga qo'ysalar, albatta nihoyatda bir ajoyib ish bo'lardi. Bu bizning xalqimizga ham, butun mamlakatimizga ham juda katta foyda keltirardi-da. Muhtaram prezidentimizda uni oziq-ovqat to'g'risida chiqargan qarorlari, mana bu tomchilatish yo'li bilan bu lalmikor yerlarimiz hosildor. Global masala bo'lib turibdi mana suv yetishmasligi. Endi bor imkoniyatdan foydalanishimiz kerak. Suvni isrof qilmaslik kerak. Mana shu jonajon O'zbekistonimizda o'zimizda xizmatimiz bilan qishloq xo'jaligining rivojlanishiga sizgina bo'lsa ham hissa qo'shsak o'zimizni nihoyatda baxtli hisoblaymiz. May oylarigacha inshaalloh may oyida hosil ko'tariladi. Bir 15-20 tonna atrofida mo'ljal qilib turibmiz hosilni inshaalloh. Hop, 150 metr quduq qazdik, artizan qudug'i chiqardik, brokli karamlarni ekdik. Xudo xolosa 45 tonna niyat qilib turibmiz mana shu 3 gektarimizdan. Fermer do'stlarimizga ham men shuni tavsiya qilgan bo'lardim. Yana ham kelasi yil niyatlar bor, yana 10 gektarlab ekamiz nasib bo'lsa. Mana shu yerdan suv chiqardik, yana 2 gektar tarvuz ekdik. Hammasi mana tomchilatish bilan bo'lyapti.